Assalomu alaykum. Demak, bugun Laravel bepul darslarimiz bo'yicha 8-chi dars. Xo'p, 7-chi darsda sizlar bilan ma'lumotni o'zgartirish ko'rib chiqdik. Undan oldingi darsda ma'lumotni qo'shish ko'rib chiqdik. Ana endi bu darsda o'sha qo'shgan, o'zgartirgan ma'lumotlarimizni o'chirish ko'rib chiqamiz. Demak, eng oson ish aynan bugungi darsda amalga oshiriladi. Xo'p, proyekt ochib olamiz. Biz loyihamiz. Natijasi bu holatda oldingi darsda bitta ma'lumot qo'shib qo'ygan ekanmiz. Otsiz rejimida yana bitta ikkita qo'shimcha ma'lumot qo'shamiz. Atkors qanaqadir ma'lumotlar. Endi proyekt to'liq tayyor bo'lgunga qadar taxminiy ma'lumotlar kiritib turaman, chunki ularni bari qo'shamiz, o'zgartiramiz, o'chiramiz o'shani hisobiga. Xo'p, ma'lumot qo'shildi. Bizda muammo yo'q, demak, ma'lumotlar qo'shilibdi, qo'shilgan ma'lumot jadvallarga chiqibdi. Endi biz o'chirib tashlash qilamiz. Demak, qo'shilgan ma'lumot bu yerdan o'chirilsa, u sahifadan ham o'chib ketish kerak bo'ladi. Demak, cars qismida ikkita chiqyapti, ikkalasi, demak, bu yerda admin panel qismida o'chadigan bo'lsa, bu yerda ham o'chib ketadi. Ishni yana har doimgidek routdan boshlaymiz, web php da. Xo'p. Aynan o'sha cars uchun yozilgan joyda men bitta izoh yozib qo'yaman. Delete cars post deb qo'yaman. Demak, cars postlarni delete qilish degan ma'noda. Routdan copy qilaman. Route get bo'ladi, sabab demak, o'chirishda ham ma'lumotlarni biz ID orqali o'chiramiz. Ya'ni men qaysidir o'sha postga men delete deb bossam, u aynan qaysi ID da turganini ham biz bilib turishimiz kerakda. Masalan, 2-IDdagini o'chirmoqchi bo'lsam, 2-IDdagiga bo'lsam, 3 bo'lsa 3. Shuni holatda. Get bo'ladi, demak, bunda ham ID qabul qilinish kerak, ya'ni parametr ID ga qarab o'chirgan uchun cars edit mas, delete deyman, page mas, demak, post deyman. Delete post qilish. Admin cars controller ichida demak, delete cars post degan funksiya yaratman. Name ham xuddi shunaqa. Demak, delete cars post bo'ladi. Delete cars post. Xo'p, delete cars post degan funksiyani yarataman admin cars controller da app http controllers. Demak, admin cars controller. Edit funksiyasidan keyin keyingi funksiyamiz public function. Demak, parametr qabul qilib olamiz dedik. ID. Xo'p. Dollar $cars degan o'zgaruvchiga ma'lumotni ID orqali qabul qilib olamiz. Xuddi editda qilganimizdek o'xshab ketadi qisman. Demak, model orqali $cars ni edi bizning modelimiz. Where deyman, ya'ni aynan qaysi ustuniga qarab, ya'ni aynan qaysi nimasiga qarab biz ma'lumotni chaqirishimiz kerak, ID siga qarab. Demak, ID biz tanlagan ID bo'yicha. I first deyman. Demak, bitta-bitta qator, birinchi oladi degan ma'noda. Bitta qatordan oladi degan ma'noda first funksiyasini ishlatib ketishimiz kerak bo'ladi. Endi shart qo'yaman, chunki bu yerda rasm format ham bor, rasmda alohida o'chirib qo'yishim kerak bo'ladi. Aldik funksiyasi bilan. If agar o'sha editdagi bilan bir xil holat bo'ladi, mana editda biz tekshirganmiz, agar jadvalda shu rasm mavjud bo'lsa, o'sha rasmda chaqirdi, o'chirib yubor degan holat. Bu yerda ham xuddi shu bilan bir xil bo'ladi. Demak, cars'dan kelayotgan image bo'sh bo'lmasa, ya'ni qanaqadir fayl bo'ladigan bo'lsa, uni chaqirib o'chirib yubor degan varianti biz yozib qo'yamiz. Demak, cars image degan o'zgaruvchiga aynan o'sha ID siga qarab chaqilgan ma'lumotimizni rasmini chaqirib oldik, uni alnik bilan o'chirib yubordik. Fayl o'chdi. Endi umumiy hamma ma'lumotni o'chirib yuborishda o'sha $cars dan kelayotgan ma'lumotlarni, ya'ni mana $cars ga chaqirganmiz, kelgan ma'lumotlarni shunchaki delete qilib yuborishimiz kerak bo'ladi. O'chgandan keyin bizda o'sha xabar chiqishi kerak. Return, redirect, demak redirect funksiyasi orqali yo'naltiraman
aynan şu jadvalni o'zida qolsin, ya'ni orqaga qaytsin, break i xabarni with funksiyasi bilan chiqarib qo'yaman. Bitta o'zgaruvchi, masalan, delay degan bitta o'zgaruvchi, nimaga blade ga chaqirish uchun i bunga mos text, ya'ni xabar text. Masalan, delay cars deyman, oddiygina. Xo'p, xabarni bir to'la chaqirib qo'yamiz. Oldi, demak, all course blade ga kirishimiz kerak bo'ladi. Resource ichida, views ichida. Admin ichida, course, all course. Mana shu yerda, demak, xabar chaqirishimiz kerak bo'ladi. Biz qo'shishda mana xabar chaqirgandik. Xuddi shu holatdan all course ga o'tamanda. Tashab chaqirib qo'ysam yetarli. Tak, table yuqori qismiga chaqirib ko'raman birinchi. Xo'p, ha, bizda demak o'zgaruvchi olinmagan, to'g'ridan to'g'ri men sessiondan kelayotgan o'zgaruvchi qilib tekshirsam ham bo'ladi yoki men bu o'zgaruvchini ham bu yerda ishlatsak bo'ladi. Mana bu joyda. Bizga if shart emas. To'g'ridan to'g'ri chaqirib qo'ysak ham bo'lar ekanmiz. Demak, session. Session-ni ham bir yerdan o'chirib tashlab, mana bu joyda session 4.3'ga qilib get qilamizda o'zgaruvchini chaqirib qo'ysak bo'ladi. Delete qilib. Bitta tekshirib ko'ramiz shu joyda. Demak, xuddi shu holatda biz message chaqirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. If ga, demak, biz u yerda o'zgaruvchi olmaganmiz, o'shaning uchun to'g'ridan-to'g'ri session message qilib chaqirsak bo'ladi. Session demak, chaqirgan o'zgaruvchimiz bizda delete. Session'da delete mavjud bo'lsa, bu tushundagi xabarni chiqarib ber degan ma'noda yozsa bo'ladi. Session delete. Endi natijani bitta tekshirib ko'ramiz. Xo'p, delete deb bosadigan bo'lsak, bizga hech qanaqangi holat ro'y bermaydi, sabab delete xrefga hali biz manzil chaqirmadik. All course'da aynan mana shu joyda biz yana tugmani ataydi qilishimiz kerak. Xullas editdan kopya qilamanda tugmani nomini delete qilib o'zgartiraman. Edit course page ga borish kerak emas bu. Delete ga borish kerak. Bu ham demak ID orqali ma'lumot chaqirish kerak. Bitta tekshirib ko'ramiz. Delete course demak ma'lumot o'chdi shu holatda. Endi bunga yana bitta qo'shimcha qo'shib qo'ysak bo'ladi. Masalan, mana shu joyda biz JavaScriptda bilamiz, on click degan hodisa bor. Ya'ni tugma bosilganda return confirm degan funksiya bor. Confirm ya'ni tasdiqlash ma'nosida. Buni ichiga masalan men yozib qo'yishim mumkin. Demak, option nimani ichida yoziladi? Shuning ichida ma'lumot o'chirilsin degan variantda tasdiqlanish xabarini yozib qo'ysak bo'ladi. Demak, mana bu narsani qo'yib qo'yaman. Bularni o'qish uchun. Bitta tekshirib ko'raman. Obnovit. Demak, delete tugmasini bossam, ma'lumot o'chirilsinmi? OK ni bossam o'chadi, ya'ni tasdiqlashni bajarsam o'chadi. Adminani bossam, o'chmaydi. Mana bu yerda delete tugmasi bizda danger bo'lish kerak edi. Demak, OK ni bossam, bizda ma'lumot o'chib ketadi.
Xo'p, demak bu darsda sizlardan o'sha course qismida ma'lumotlarni o'chirishni ko'rib chiqdik. Sizlar ham xuddi shunday news teacher qismida o'sha boshqa qismlarda ham qilgan joylaringda delete'ni xuddi shu holatda bajarib qo'ysalaring bo'ladi. Demak, e'tibor berdik, delete'cha unchalik qiyin emas. Buni deyarli 50% editda bor, o'sha rasmda o'chirish holati. Oddiygina ma'lumotni, demak, delete funksiyasi bilan o'chirib yorsak yetarli ekan. Shu bilan bu darsimiz tugadi. Endi keyingi darsimizda aynan o'sha formalar bilan ishladik. Men bir 3ta darsda, ya'ni qo'shishda, o'chirishda, o'zgartirishda formalarda e'tibor bergan bo'lsalaring, validation qismlarini biz boshqarmadik. Ya'ni hech qanaqangi ma'lumot kiritmasdan turib, men tugmani bossam, menda hech qanaqangi o'zgarish bo'lmayapti. To'g'ri, ishlamayapti, lekin foydalanuvchiga nima holat bo'layotgani aniq sezilmayapti. O'shaning uchun bunga biz xatoliklar chiqarib qo'yishimiz kerak. Masalan, ma'lumot yozmasdan turib tugmani bossam, har bir input tagidan chiqsam, masalan, oynani to'ldiring, name'ni kiriting, title'ni kiriting degan. Xullas, forum validationlar bilan ishlaymiz keyingi darsda. Hozircha shular. Rahmat.